Yo, hammaga salom. Bugun yana sizlar bilan kuchni ko'paytirish o'yinini o'ynaymiz. Men videodan keyin yana biroz o'ynagan edim, kuchaygan edim. Mana hozirgi kuchim. Urovenim 40 ekan. Mana bu yerda bitta obunachim ham bor. Druziya tashlab qo'yinglar unga ham. Bu yerda qaysi gantelni ola olamiz? Hali kubogimiz yetmas ekan gantel sotib olishga. Qarab olamiz. Mana bu bolaning kuchi ko'pmi yoki menikimi? Jet so. Hammasini yutganman, faqat mana bu bilan yana bu yoqda kimlar bor bilmadim. Mana shunga keldim. Mana shu Real Hack mening obunachim. Bosamiz. Bizni kuchimiz kam ekan, lekin yutishga harakat qilamiz. Bosamiz, yutamiz. Endi buni ham hali yengamiz. Kubok sotib olishimiz kerak biz. Kubokka gantel kerak bizga. Kuchimiz ko'payadi ko'proq. Bu video hozircha kamroq chiqishi mumkin. Boshqa o'yin ham topib o'ynayman hozir chunki obunachim bilan bu o'yinni o'ynayotgan edik. Hali shunaqangi kuchli bo'lib ketamiz derdim-u. Video tez tugaydi. 5 minutlargacha borishi mumkin. Buni ham yengaman hali. Mana Real Hack obunachim o'tib ketdi. Bu yerdan ikkita sovg'ani olib olamiz. Oxirida zo'r sovg'a berar ekan. Chiqib bo'lmas ekan bu. 19 Robuxga bunaqa narsalarni sotib olsa bo'lar ekan. Bizda afsuski Robux yo'q. Like bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Shuncha mehnat qilyapman, lekin obunachilar kelmayapti. Har kuni shorts chiqaraman, juda ko'p chiqaraman. Lekin obunachi kelmaydi. Nima qilsam bo'ladi? Obuna bosmaysizlar. Ko'rib turasizlar, lekin obuna bosmaysizlar. Mana obunachim sakrayapti. Real Hack. Menga druziya tashlasangiz olsam, men druziyamda bor. Real Hack. O normalniy tushdi. Tovuq bilan to'shqacha tushibdimi? Yaxshi. Qani boraylikchi, bu yerda nimalar bor ekan? Ha, aytgancha kommentariyaga yozinglar. Ko'proq shorts chiqsinmi yoki videomi? Shunga qarab chiqaraman narsalarni. Yoki xohlagan o'yinlaringni aytsalaring, shular haqida o'ynab video yoki shorts chiqarishim mumkin. Uni yenga olmasa kerak hozircha mana buni. 25 ming kerak ekan. Kubokni olamiz, ketamiz. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.